Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun Olimpiada 4-kuni hamyurtimiz Javohir Sindorov o'yinini tahlil qilamiz. Bugun u qora donalarda Tuan Min Li, vietnamlik, juda kuchli blitzer, juda ham kuchli grossmeysterga qarshi dona suradi. Aslida kuchli deganda men uni klassik shaxmatini emas, aynan tezkor shaxmatini kuchli deb atay olaman. Sababi tezkor shaxmatda haqiqatda juda ham xavfli o'yinchilardan biri. Ko'ramiz, bu klassikaga qanchalik ta'sir qilgan. D4, D6, OTF3, BC5, G3, D5. O'yinni boshidan ma'lum bo'lib turibdiki, Javohir Sindorov birinchi yurishdan yutuqqa o'ynayapti, debyutdan biroz qochib g'alabaga o'ynashga harakat qilyapti. OTF6, C4, DC, farzanda bir, ruxda bir. O'yinda Katalon variantidan kelib chiqadigan yurishlardan biri bo'lib chiqdi. Fil C5, OTD2, bu Katalondan kelib chiqadigan variant. C3 BC, rokirovka, OTB3, Fil7 C4, Fil D7, Fil B2, Rxd8, OTD4. Tez yurib ketayotganimga noto'g'ri tushunmanglar do'stlar. Bu hammasi teoriya, bu yerda yangilik yo'q. O'shaning uchun tezroq o'yinni o'rtasiga o'tishni maqsad qildim. OTB5, E5, Rxd1. E5 yurishi kompyuterga yoqmadi, lekin odam taraflama o'ynaganda bu yaxshi yurish deb o'ylayman. OTE8, H4. Men o'ylayman, Javohir o'ziga yoqimli vaziyatni ola oldi, ya'ni kerakli vaziyatni. Endspiel, lekin C4da oqlarda kamchilik piyoda bor. Va shunga mos ravishda biroz surat ustunligi bor, ya'ni templar bor. Shuning uchun vaziyatni teng baholasak bo'ladi. F6 OTC3, Fil G4, Shoh F1, ruxlar almashdi va Fil G6. OTD5, Fil F8. Hozircha hammasi joyida. Javohir juda ham aniqlik bilan o'yinni davom ettiryapti. Rxd1, Shoh F7, F4, B6, OTG3, raqibdan xato, EF, GF, OTE7, hozircha hammasi joyida, OTD4, Fil D7, Fil A3, OTC7, Rxd1. Demak, raqib ruxni D yo'lakdan kuchaytiryapti. OTG3da yurishimiz bor, F4, H4 hujumlarni qilish uchun. Fil A4, afsuski mana bu yurishni nega qildi? Bu xatolardan biri. Rxd3, J6, Fil D6, OTE8. Vau. Mana bu yerda Javohir Sindorov afsuski zivok qo'yibdi, ya'ni bir yurishni ko'rmay qoldi menimcha. Fil G7, Fil E7 va Fil D5 yurishini. Balkim mana bu vaziyatda vaqt kamligi biroz pand bergandir. Oldingi o'yinlarda ham aytib o'tgandim, Javohir vaqtda juda ham ko'p o'ylanib qolyapti va shuning uchun ko'pincha qiynalyapti deb. Aynan mana bu vaziyatda ham vaqt kam bo'lgan ekan, balkim shuning uchun OTE8 yurishini amalga oshirgandir. Fil E7, Fil E7, Fil D5, Shoh G7, OTE5 yurishi. Vau. Mana bu vaziyatda raqib o'ta kuchli yurishni topgan. Bekorga bejiz bu raqibni men blitz bo'yicha juda usta sifarang, juda kuchli shaxmatchi deb aytganim yo'q. OTF5 aynan blitzorlarda yurishi. Bunaqa yurishlarni ular o'tkazmaydi, bunaqa vaziyatlarni ular kechirmaydilar. Afsuski, hamyurtimiz mana shunday imkoniyatni blitzorga taqdim etibdi va birdaniga foydalangan. Debyutni aybi yo'q, o'yinni aybi yo'q. Endi afsuski, achiq bo'lsa ham ayb o'zimizda, ya'ni xatolikka yo'l qo'yganmiz va raqib birdaniga jazolagan. Javohirda albatta bundan ancha sifatliroq, ancha kuchliroq o'yinlar qo'lidan keladi. Qo'llab-quvvatlab uni duo qilib turishingizni so'rab qolardim. Xudo xohlasa, keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Hozircha esa bizda shu, keyingi video tahlillarimizda ko'rishguncha xayr.